Assalomu alaykumlar hammaga, hurmatli Shavot avto kanali obunachilari, do'stlar. Sizlarga bugun navbatdagi reklamamiz Cobalt bo'ladi, do'stlar. Egalardan uyine kelib reklama qilib turibmiz, do'stlar. Buni срочный sotish kerak ekan. 2019 yilda ishlab chiqarilgan mexanika korobka, do'stlar. Bilasizlar, hozir mexanika korobka uncha chiqmaydi. Ko'rishingiz mumkin, u yerda arzonroq avtomobillar chiqib turibdi, lekin buni holati zo'r, do'stlar. Mashina bilan mashina farqi bor, o'zi tushunadigan insonlar biladi, do'stlar. 19 yilda ishlab chiqarilgan, 84 ming пробег и propan gaz bu, do'stlar. Metan qo'yilmagan, propanda faqat isha uya haydalgan mashina, do'stlar. Holati zo'r. Четкий holatda turibdi, oq цвет da, краска si родной. Пробег ini ham, краска sini ham javob deydi egasi, bemalol ko'rsatib olishlaringiz mumkin. Salon holatlari ham zo'r turibdi. Mexanika korobka, salonlari аккуратный turibdi. Полный ko'rsatib, tekshirib olishlaringiz mumkin, do'stlar. Вилка lar ham 19. Mashina holati zo'r. Propan gazda. Bagaj qismini ochib o'tiribmiz. Propan gazi bor. Holati zo'r turibdi. Balonlar ham toza. Четкий balon. Holati zo'r. Скоростjaklar ham qirilib ketmagan. Четкий holatda turibdi. Аккуратно haydalgan mashina, do'stlar. Bir qo'l haydalgan, salondan olib haydagan. Xullas, mashinamizni narxina keladigan bo'lsak, do'stlar, 125 million so'm aytilib turibdi. Срочный sotiladi, ustida kelishib beriladi. Ekranni pastida nomer turadi, do'stlar. Срочный telefon qilib kelishib olsangizlar bo'ladi, do'stlar. Holati zo'r. Birdan laykni bosib, Cobalt izlab yurgan obunachilar shu videoni срочно yuborib qo'yamiz, do'stlar. Hammaga omad.